Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun 14 sentyabr 2024 yil. Navbatdagi 200 metr yo'limiz samasfallik. Qo'qon Farg'ona viloyati Furqat tumanidan Turobjon ekan. Yaqinda jiyaniga olib ketib, hozir mana mahallasidagi Qodir tog'aga olib kelgani kelishib. Yaxshimi metr yo'l? Metr yo'l yaxshi. Bu nechinchisi? 5-inchisi. Yaxshi xizmat qilyapti-da? Yaxshi kuningizda xizmat qilsin. Mana ikkita vilkali. Ishlar uchalar isiydi. Panjini pavishinisi bor. Damar diska balon. Borti baland. Tiyagalari bor. Resurlar pachkali. Muslar kattadan. Inshasi ham kattadan. Ramalarimiz 10'ga 5. Kimga qanaqa turlaridan motorlarimiz kerak bo'lsa xizmatdamiz. Radiator, bez radiator, kabina, bez kabina, samasfal, bez samasfal. Bugun 14 sentyabr 2024 yil, 2-chi inshalik. Borta 220 ga 140 lik. Mokri asfalt svetdagisi. Namangan viloyati Norin tumaniga sotildi. Aka, qulluq bo'lsin. YouTube'da kanalimiz var, qo'yib qo'yamiz. YouTube'da kanalimiz var, qo'yib qo'yamiz deyman. Damaz diska balon dedi. Buna kalanlardan ham bu arada.